Assalomu alaykum, bizni uzoqdan yaqindan kuzatib boryapti turgan aziz obunachilar. Navbatdagi darvozalarimizni qurib o'rnashtirib bo'ldik. Bu darvozamizni Sirdaryo viloyati Guliston shaharchasiga olib kelib o'rnashtirdik. Olimjon akamning xonadonlariga. Akamiz YouTube kanalimiz a'zosi ekan. Ishlarimizni ko'rishib borar ekan, yoqib qolgan ekan, kelishtirib chiroyli narxlarda tayyorlab berdik. Darvozamizni materiallarini sizlarga bir qator tanishtirib o'tamiz. Darvozamizni стойка lari 8 ga 8lik 2,5 стена qalinlikda bo'ldi. Rama profillarimiz 6 ga 4lik 1,7 стена. Лист larimiz o'sha har doimgidek 1,8 плясовой лист dan bo'ldi. Tepalari 8 ga 4, pastlari швеллер. Краска larimiz ham o'sha devor краска dan bo'ldi, 2 балочный. Taglariga грунтовка, grantekslari sepilgan. Xudo xohlasa, ishlarimiz chiroyli chiqdi. Joylariga ham chiroyli o'rnashdi. Замок larimiz biz bu замок ni o'sha yaxshi firmasidan qo'yib berganmiz. Darvozam qibla tomonga qaragan, ochib yopganda qiyin bo'ladi. Tepasini сетка qilib bering, havo aylanadigan qilib deyishgandi. Chiroyli qilib o'sha лазер лист dan qo'ldan kelgancha o'ydirib, fasonlarni bir xil qilib chiqarib berdik. Darvozamizni orqa holatlarini ham ko'rsatib o'tamiz. Darvozamizni orqa holati soya tushgani uchun jinday съёмка da xira chiqib turgan bo'lishi mumkin. Bir qavatli, o'sha 1,8 лист dan qilingan. Chetlariga ham отдельный шарнир ni yonini yopgani chaspaylardan qo'yib berganmiz. Замок larimiz ochilib yopilishlari yaxshi. Darvozamizni размер i eniga 3,5, balandligiga 380 размер da bo'ldi. Bir kvadratini 950 ming so'mdan доставка larni ichidan qilib olib kelib o'rnashtirib berdik. 3,5 ga 380 размер dagi darvozamiz jami 12,5 million so'mga доставка lar bilan kelib o'rnashyapti. Endi vodiy narxidan ko'ra jinayroq o'sha доставка ni hisobiga 50-60 ming qo'shilyapti kvadratiga. Agar vodiyni o'ziga bo'lsa, bir kvadratini 900 ming so'mdan tayyorlab beraveramiz bu darvozamizni. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, ekrandagi nomerlarga bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Xizmatlarimiz butun O'zbekiston bo'ylab kelishilgan chiroyli narxlarda qilib tayyorlab beramiz. Ishimiz yoqqan bo'lsa, bittadan like bosib unutmaysizlar, azizlar. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.